Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayr halqihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem ustazlar, aziz mehmanlar. Rabbimiz Allah Teala'nın sonki resulü, sonki nebisi, bu dünyada hidayetçimiz, ahirette şefaatçimiz, sarvara alem, hatemul enbiya, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, tavallud topka mübarek ay, münasebeti bilen utkazilayotgan bugünkü meclisimizge hoş gelipsiz. Allah Teala kademlerinizge hasanat yazsın. Bu ay Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ni her kaçan giden köprak isleydigan, o zotga her daim giden köprak salavat aytadigan, sünnet-i mutahharalarga odatdan ko'ra ko'proq rioya qilishga harakat qilinadigan oy. Barchamizning ustozimiz, padar buzurg'vorimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari bu oyni o'zgacha bir shodiyona kayfiyatda, ko'tarinki ruhda kutib olar edilar. Bu oy munosabati bilan mana shu bugungidek majlislar tashkil qilardilar. Unga bir shior tanlab nashriyotimiz, portalimizni faoliyatini shu shior ostida yanada jonlantirib yuborar edilar. Ana shu xayrli an'anani baholi qudrat davom ettirish niyatida siz azizlar bilan yana bir bor Nabiy alayhissalomni eslashlik, birgalikda u zot sallallohu alayhi vasallamga salovatlar aytish, u zot haqlarida ilm ma'rifatlarimizni oshirib, u zotga ergashaylik va shu orqali Alloh subhanahu va taoloning muhabbatiga noil bo'laylik degan niyatda ushbu tadbirimizni tashkil qildik. Alloh taolo kutganimizdan fayzli, xayrli, barakotli bo'lishligini nasib qilsin. Bu yilgi Rabiul Avval oyiga agar Allohni sevsangiz, menga ergashing deb shior qo'ydik. Shu munosabat bilan shior uchun olingan iqtibos keltirilgan oyatda oyatni tafsirida ustozimiz aytgan so'zlarga quloq ossak. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumullohu va yaghfir lakum dhunubakum wallohu g'afurur rahim. Ayt, agar Allohni sevsangiz, menga ergashinglar. Shunda Alloh sizlarni sevadi va gunohlaringizni mag'firat qiladi. Alloh mag'firatlidir, rahimlidir. Allohga muhabbat, Allohga iymon quruq gap emas. Odamlar orasida iymoni borligi, Allohga muhabbati borligini aytish bilan sobit bo'ladigan narsa ham emas. Allohga haqiqiy muhabbat, haqiqiy iymon og'izda aytiladigan gap, vijdoniy his-tuyg'u yoki ba'zi rasm-rusumlarni ado etishdan iborat emas. Aslida bu Allohga va uning rasuliga to'liq bo'ysunishdan iboratdir. Agar Allohni sevsangiz, menga ergashinglar. Kim Allohga muhabbati borligini da'vo qilsa, bu da'voning to'g'ri yoki noto'g'riligini hukmi uning Nabiy alayhissalomga qanchalik ergashishiga qarab chiqariladi. Agar u Nabiy alayhissalomga to'g'ri ergashsa, da'vosi to'g'ri, ergashmasa, to'g'ri emas. Payg'ambar alayhissalotu vassalomga ergashish har bir bandaga bitmas, tuganmas baxt saodat keltiradi. Bu narsa haqida oyatni davomida shunday bayon qilinadi. Shunda Alloh sizni sevadi va gunohlaringizni mag'firat qiladi. Mu'min banda uchun Allohning muhabbatidan ham yaxshiroq baxt saodat bormi? Buning ustiga uning gunohlarini ham mag'firat qilsa. Tafsiri Hiloldan keltirilgan iqtibosimiz shu yerda tugaydi. Ibn Munzirning tafsirida Hasan al-Basriydan quyidagilar keltiriladi. Odamlar, ey Allohning rasuli, biz faqat Allohni yaxshi ko'ramiz, deyishdi. Shunda Alloh taolo, ayt, agar Allohni sevsangiz, menga ergashinglar. Shunda Alloh sizni sevadi va gunohlaringizni mag'firat qiladi. Alloh mag'firatlidir, rahimlidir degan oyat nozil qilindi. Demak, Allohning rasuliga ergashganlar u zotning sunnatlarini qoim qilganlar, Allohning suygan bandalari bo'lar ekan. Hasan al-Basri rahimahulloh aytadilar, insonlarning Allohga muhabbatining alomati rasulining sunnatiga ergashish bo'ldi. Musulmon kishining
Alloh taoloning nazdida martabasi ham payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga ergashish bilan o'lchanadi. Banda o'z hayotida sunnatni qanchalik ko'p tatbiq qilsa, Alloh taoloning nazdida ham shunchalik oliy maqom va mukarram bo'ladi. Bugungi mavlid tadbirimizdan ko'zlangan maqsadimiz ham aynan Rasul akram sallallohu alayhi va sallamga ergashish, u zotning shafoatlariga erishish, Alloh taoloning muhabbatiga sazovor bo'lib, roziligiga, rahmatiga yetishishdir. Shuning uchun bu kabi marosimlarimizda Nabiy alayhissalomning siyratlarini o'rganamiz, sunnatlarini o'rganamiz, u zotga durud salovatlar aytamiz. Shoyatki Allohga iymonimiz ziyoda bo'lsa, Nabiy alayhissalomga muhabbatimiz ziyoda bo'lsa. Alloh barchamizga Rasuli sallallohu alayhi va sallamga ergashib, o'zi suygan bandalardan bo'lishligimizni nasib qilsin. Bugungi majlisimizni xayr baraka uchun jamlanishlardan bo'lishligini nasib qilsin. Bu majlisdan, bunda aytilgan so'zlardan, ma'ruzalardan, aytiladigan salovatlardan, o'qiladigan oyat karimalardan hosil bo'lgan savoblar barobarida savoblarni ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini ruhlariga erishtirsin. Oxiratlarini obod qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.